في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح مسلمان bo'lmaganlarning jahannam olovida kuyishini o'zlari tanlaganlarini aytdingiz. Allohning hamma narsani oldindan bilgani to'g'ri emasmi? Va nima uchun tanlovlari sababli ayblanishlari mumkin? Alloh emasmi? Jahannam olovida yoqish uchun ularni tanlagan. Bu qanday bo'lishi mumkin? Yaxshi savol, o'rinli savol. Aslida bugungi savollar juda yaxshi bo'lyapti. Hamma eshitgan savolni tushundimi? Savolni eshitmagan yoki tushunmaganlar bo'lsa qo'lini ko'tarsin. Yaxshi. Unda savolni takrorlayman. Savol shunday: Men inson o'g'lining o'z irodasi bilan jahannamga kirishini tanlay olishlarini aytdim. Allohga itoatsizlik qilib va shunga o'xshash narsalar qilib. Ammo aslida yaratgan Alloh kimning jannatga yoki jahannamga kirish kirmasligini bilgan zot emasmi? Va oldindan bu taqdirni yozmaganmi? Agar shunday bo'lsa va bu tanlov biz uchun oldindan qilinsa, biz qanday tanlay olamiz? Juda yaxshi savol. Va bu islom dini haqida ko'plab buzuq guruhlarning bu taqdir mavzusiga asoslanib asl islomni parchalagan bir masaladir. Qismat yoki taqdir. Taqdir. Sizga bir narsani tushuntiray. Juda ko'p musulmonlarni tashvishga solgan masala bu. Ko'p chuqurlashmayman, chunki aqlingizni chalkashtirishi mumkin, hatto meniki ham chalkashishi mumkin. Shayx shu yerda va ayni vaqtda bu yerdagi boshqa olimlar siz uchun bu savolga chiroyli javob bera oladilar. Ammo men buni sizga aqlingizda qoladigan bir shaklda tushuntirishga harakat qilaman. Ko'ryapsizki, biz odam o'g'li cheklangan bir aqlga ega bo'lganimiz uchun Alloh bilan bog'liq ba'zi narsalarni haqiqiy ma'nosida tushunib, idrok qila olmaymiz. Biz dunyoni ko'zimiz orqali ko'ramiz. Shunday emasmi? Sezgi organlarimiz bilan dunyoni shu shaklda ko'ramiz. Ko'zlarimiz, quloqlarimizla ularga ehtiyojimiz bor. Shunday emasmi? Ko'rish uchun ko'zlarimizga ehtiyojimiz yo'qmi? Ha yoki yo'q, savol berdim. Hayotiy bir savol berdim. Aslida ko'zlaringizni sizdan olsam ko'ra olasizmi? Yo'q. Quloq pardangizga shikast yetkazsam, eshita olasizmi? Qo'llaringizni kessam, nimadir ushlay olasizmi? Yo'q. Ko'rganingizdek, biz Allohni bunday baholay olmaymiz. Biz bilamizki, Alloh ko'zga ehtiyojsiz ko'radi. Uning hech narsaga ehtiyoji yo'q. U hech qanday eshitish moslamasisiz eshitadi. U hamma narsani biz idrok qila olmaydiganimiz bir shaklda ko'radi. Alloh o'tmishni, hozirgi zamonni va kelajakni juda oson ko'radi. Biz uchun bunday emas. Biz yashasakgina ko'ramiz. Bir filmni ham boshini ham oxirini bir vaqtda ko'rib tomosha qila olasizmi? Boshini va oxirini bir vaqtda ko'rish qobiliyatli odam bormi? Va o'rtasidagi hamma narsani bir vaqtda shunday qila olasizmi? Yo'q. Boshdan oxirigacha bir boshdan ko'rishingiz kerak. Alloh dunyoni bunday ko'rmaydi. U mahluqotlarini bunday ko'rmaydi. U hamma narsani keng qamrovli bir shaklda ko'radi va Alloh bular haqida hamma narsani eng yaxshi biluvchidir. Hozir bu mavzu haqida bir narsa tushuntiraman va bu narsada bu muammoni tushunasiz. Yaratgan hamma narsani biladi, har narsani, nima bo'lishini koinot ichida, qayerda bo'lsa bo'lsin biladi, hamda qusursiz bir shaklda. Vaqt yaratilganidan beri, hatto vaqt yaratilishidan ham oldin va yana u shu on, qayerda, nima bo'lsa, hammasini biladi. Qusursiz bir shaklda yaratilgan butun borliqni, hamma narsani eng mukammal shaklda biladi. Yaqindan hatto shu on nima o'ylaganingizni, nima his qilganingizni ham biladi. Bo'ladigan hamma narsani biladi. Qachon va qayerda bo'lishini. Ortiq vaqt degan narsa qolmagunicha, ya'ni davomiy so'ngsizlikka qadar. Hamma narsani biladi va shuni ham biladiki, uning bu ilmi bizning tushuna olmaydigan bir ilmdir. U bo'lmaydigan narsalarni ham biladi. Agar bo'lgan taqdirda ham qanday bo'lishini ham biladigan zot udir. Shunday emasmi? Bo'lmaydiganlarini ham biladi. Masalan, hayotingiz bilan aloqador 3 tanlov qilsangiz, A, B yoki C shaklda qilaman desangiz, Alloh faqatgina sizning qaysinisini qilishingizni emas, qaysinisini qilmasligingizni biladi. Boshqalarni tanlaganingizda nimalar o'zgaradi, buni ham biladi. Buning nomi yakuniy ma'lumot, insonlarning aqli yetmaydigan bir ma'lumot deyiladi.
Şu sebepten ha, Allah bizning defterimizga cennetga mi yoki cehennemga ketishimizni yozgandir. Alloh kitobida hamma narsani hali yaratmasdan oldin yozdi. Musulmon bo'lamanmi, jannatga kiramanmi yoki cehennemga mi? Bori shu, bu dinimning bir parçası. Ammo bu tanlovni mening nomimdan Alloh qilmaydi. U zotan mening nima qilishimni bilardi. Hayotimda qabul qilgan hamma qarorlarimni biladi. Bu qarorga qanday kelganim, bu qaror hayotimning oqishini qay tomonga o'zgartirgani va hayotim qay shaklda tugaydi. Bu yakuniy ma'lumot. Erkin irodamni qo'limdan olmaydi. Bu faqatgina zotan Allohning har narsani biladigan haqiqati, qila oladigan hamma narsamni. Shuningdek sizga bir narsani ham eslatishni istayman. Bugun bu yerdan har biringizni oldingi bilganlaringizdan ham yaxshisi ila ketishingizni istayman. Chunki Islom bizga izzat va sharaf berdi va bu sizga oldindan berilgandi. Bu zalda nechtangiz har narsadan oldin nima yaratilganini biladi va mana shu yerda tugataman. Chunki 7 daqiqamiz qoldi. Shu bilan yakunlayman. Chunki savol juda yaxshi edi. Bu zalda nechtangiz Allohni har narsadan avval nima yaratganini biladi? Qo'lini ko'tarsin. Singlim, marhamat gapirishingiz mumkin. Gapiravering. Ha. Nima edi u har narsadan oldin yaratilgan? Qalam? Juda yaxshi. Ajoyib. Hamma narsadan oldin yaratilgan bu bir qalam edi. Bu g'ayrioddiy va bu qalam faqat bir narsa qilishga amr etilgandi. Nimaga buyurilgandi? Birodarlar. Hech kimmi? Eng avval faqat bir ish buyurilgandi. Yozmoq. Xo'p, qalam nima dedi? Nimani yozaman? Yozmoqqa qasd etganing nima? Alloh gapiradigan bir qalam yarata oladi. Ha, yaratdi ham. Bizning ongimizdan tashqari bo'lgan ko'p narsalar yarata oladi. Qalam aytdiki, nima yozishim kerak? Alloh javob berdi. Hamma narsani yoz. Shu ondan so'ngsizlikka qadar bo'ladigan hamma narsani, hammasini yoz. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam osmonga ko'tarilganlarida buyurdiki, jannatga ko'tarilganida, ya'ni Isro va Mirojda nima dedi? Qalam ko'tarildi va siyoh qurdi. Yozgan kitobi zamonning eng avvalidan buyon bor. Qalam ko'tarilgandi va siyoh qurigandi dedi. Ya'ni taqdir etilgan ish bajarilgan edi. Bugun hammangizni bir narsani tushunishingizni xohlayman. Bu zaldagi musulmonlar va g'ayrimuslimlar, ular ham tushunishini xohlayman. Aytmoqchi bo'lganim haqida ilk eshitganimda bu meni haqiqatda yer bilan bir qilgandi. Va haligacha har o'ylaganimda ichimda nimadir uziladi. Bu kitobdagi har qaysi bir narsa, hozir sizga o'zim bilan bog'liq bir narsani aytaman. Bu kitobning qaysidir joyida Alloh u qalamga yozishi uchun amr bergan bo'lsa, Yusha Joshua Evans bir musulmon bo'lajak. Bu kitobning bir joyida butun olamlar yaratuvchisi bo'lgan mening yaratilishimda nimadir ko'rdi va bu to'g'ri yo'lni tanlagan va yo'naltirilgan bo'lishim Alloh uchun qiymatli edi. Faqatgina shuni o'ylashni o'zi ham meni juda ezadi. Chunki bu butun koinotning yaratilishidan oldin edi. Insoniyat yoki yaratilmish har qanday bir narsadan oldin. Alloh u kitobda musulmon bo'lishingizni yozdi. Yoki u kitobda bugun bu yerga kelishingizni va bu so'zlarni eshitishingizni yozdi. Bu Allohning sizni yetarlicha qadrlashining belgisidir. Musulmon bo'lsa ham, bo'lmasa ham. Buning javobini Allohga bera olishing uchun nimalar qilyapsan? Bu shunday bir narsaki, men o'zim istamadim va bunga loyiq hech narsa qilmadim, chunki hali yaratilmagandim ham. Ammo bir sabab bilan yaratgan aytdiki, sen musulmon bo'lasan. Bunga javoban hech bir narsa qila olmayman. Buning javobini bera olmayman. Agar menga 100 kara hayot berilsa, ma'ruza orqasidan yanada Robbimga bu qarzni ado qilishning imkoni bo'lmaydi. U holda nima qilaman? Har kuni qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Bugun qo'limdan kelganini qilaman, ertaga qilaman, ammo bu hech qachon yetarli bo'lmaydi. Bu ayni vaqtda sening savolingga ham javob bo'ladi. Hech bir zamon yetarli bo'lmaydi. Hisob kuni Allohning qarshisida shunday turganimda hech bir narsam bo'lmaydi. Hayotim mobaynida bitta gunoh qilmagan bo'lsam ham baribir Allohga "Mana Allohim, men jannatni haq etdim" deya ko'rsatadigan hech narsam bo'lmaydi. Menga ayting, qilganlarimning qaysi biri jannatga kira oladigan darajada qadrli deyilsa, hech biri. Hech biri
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlari buni aytdilar. Hech biringiz qilgan yaxshi ishlari sabab jannatga kirishini o'ylamasin. Ichingdagi yaxshilikni hech qachon seni kibrli qilishiga va Allohdan keladigan hamma narsaga loyiq ekaningni o'ylatishiga izin berma. Chunki Allohga ko'rish qobiliyating haqqini o'dashga urinsang, buni qila olmaysan. Nafas olayotganing havoning haqqini o'dashga urinsang, o'day olmaysan. Senga bergan yurakning qarshiligini berishga urinsang, bera olmaysan. Buni haqqini ado etish uchun nima qilasan? Yoki bu konferensiyada bo'la olish imkoni uchun, bu yaxshiliklar uchun nima qila olasan? Va sahobalar hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan so'radi. Siz hammi yo Allohning rasuli? Hatto siz hammi? Sizning yaxshiliklaringiz ham hatto sizni jannatga kirgizmaydimi? Ha, hatto mening ham. Mening yaxshiliklarim ham meni jannatga kirgizmaydi. Nima uchun? Biladigan bormi? Agar Alloh menga marhamat qilmasa. Qanday, axir hech qanday gunoh qilmagan bo'lsang, Allohning rahmati soyasida nafas ola bilyapman. Yurak urishim, ko'ra olishim, miyamning ishlashi, bugun hayotdaligim hammasi Allohning marhamatidan. Agar Alloh bizni mag'firat qilmasa, bizga marhamat ko'rsatmasa, Allohning marhamatisiz biz hech qachon jannatga kira olmaymiz. Bugun buni o'yla. Shu isming, sening ismingning bu kitobda yozilganining bir sababi bor. Alloh uchun qo'lingdan kelgan eng yaxshisini qilishga urin. Agar bunday qilmasang, yo'qotasan. Yo'qotganlardan bo'lasan. Qancha puling borligi menga qiziq emas. Bu nuqtani boy bersang, yo'qotganlardansan. Qanchalik katta uying borligi menga qiziq emas. Naqadar chiroyli mashinang, go'zal ayoling va shirin farzandlaring bor. Agar bu fursatni boy bersang, yutqazasan. Va bu hamma narsadan oldin yaratilgan ikki inson tarafidan ochiqcha ifoda etildi. Ular shunday dedilar: "Robbim, biz nafsimizga zulm qildik. Har kuni xatolar ichidamiz, har kuni gunoh qilamiz. Robbim, biz o'z nafsimizga zulm etdik. Agar bizni kechirmasang, marhamat qilmasang, albatta biz ziyon ko'rguvchilardan bo'lib qolamiz." Bu hayotning haqiqati. Bu muhim bo'lgan asosiy nuqta butun maqsadimiz. Alloh bizga o'zini tanitish uchun bizni yaratdi.